Hammaga salom bolalar, sizlar bilan Roma Buldurov. Bugun biza Buldurov akkauntimizda 10 000 balans bor bolalar. Birgalikda open case qilamiz. Videoni boshlashdan oldin bolalar Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz. Tekin promokodlar вообще ko'p bolalar. Tekin promokod olib kanalimizdan tekinga UC chiqarib ketsanglar bo'ladi. Keyin bolalar mana shu konkursimiz tugashiga bir kun vaqt qoldi. Ya'ni ertaga 20-fevral kuni tugaydi bolalar. Ko'rishinglar mumkin. Top 1 ga 2000 UC shunaqa ketaveradi bolalar. Top 15 gacha yutuv bor. Bir kun vaqt qoldi. Kirib 2000 UC yutib ketishinglar mumkin просто. Поиск ga bo'ldi Buldurov Roma deb yozsanglar Telegram kanalimiz chiqadi bolalar. Kirib obuna bo'lib tekin promokodlardan olinglar bolalar. Konkursga qatnashib qo'yinglar. Videoni boshladik. Bolalar balans to'ldirmoqchi bo'lsanglar, masalan 100 ming so'm pul to'ldirmoqchi bo'lsanglar, sizlarga 620 ta pul coin beradi. Mana shu promokod degan joyiga Roma qilsanglar, sizlarga 745 pul coin beradi bolalar. 20% bonus beradi и plyus bolalar 20% omad ham qo'shib beradi sizlarga. Balans to'ldirayotganda Roma deb yozishni unutmanglar bolalar mana shu joyga. Open case'ni boshladik. Videoni boshladik bolalar. Birinchi bo'lib oldingi videoda case nomini yozib ketganlarni case'ini ochamiz. Altushkadan 3 talik. Sizlar ham bolalar like bosinglar videoga, obuna bo'linglar, kommentariyaga qanaqa case yozishni, ochishni yozib ketinglar bolalar. Qaysi hafta yaxshi beradi, hammasini yozib ketsanglar bo'ladi. 3 talik debdi obunachimiz, ketdi. Boya aytganimdek bolalar, Telegramda 3000 UC'da konkurs ketyapti. Ana plyus. Yaxshi, yaxshi. 3000 UC'li и plyus 10 ta promokodli konkurs ketyapti. Ertaga tugaydi. Toch 2 ta. O'rta xavf bilan. Go. Shuncha bolalar. Sizlar uchun balansni ayamasdan open case qilyapmiz bolalar. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Minus bervordi-yu. Kommentariya yozinglar. Tak, mashinalar 2x oching. Mashinalarda. Mashinalardan debdi. Hozir bu obunachimiz uchun BMW ochamiz. Ikkitalik. Go. Bizga mana shulardan kerak. Eh, yedirib. Tak, bratan BMW K2da 5 talik. Yuqori xavf qo'ying. BMW debdi. Beshtaligiga balans yetmaydi, 3 talik ochamiz. Plyus berib yaxshi bo'lardi lekin. Yaxshi, nush. Gap yo'q, gap yo'q, gap yo'q. Nush tushdi bolalar. Keyin bolalar balans to'ldirayotganda Roma promokodini kiritishni unutmanglar bolalar. Mana shunaqa omadli open case qilasizlar bolalar. Mana shu nush tushdi. Roma promokodi sizlarga balansinglarga 20% balans и plyus omad qo'shib beradi sizlarga bolalar. Iltimos, qizil case'dan 5 talik oching. Xavfi o'zi bitta. Qizil case. U manimcha mana shu deydi standartda. Balans to'ldirayotganda Roma qilishni unutmanglar bolalar. Eng omadli promokod Roma promokodi. Tak, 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 tak. Qizil, qizil qayerda edi u? Qizil, qizil. Qayerda edi bolalar? Ha, mana qizil 5 talik. 5 talik. Go. Bizga bitta mifik berib olsa rozimiz mana shulardan. Eh, yetib oldi. Qancha ochildi? 395 yana bitta ochildi. Короче, bu keys вообще bo'lmaydigan keys ekan. Yuqori hafta 10 ta Elon Musk ochildi. O'ntalik ketdi go bo'ldi. Like bosamiz, obuna bo'lamiz bolalar. Shuncha mehnatga yarasha. Balansni ayamayapmiz bolalar sizlar uchun. Eh, 300 minus. Tak. Elon Musk 10 ta yana ochibdi. Ketdi yana. Video uzilib qoldi bolalar. Qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Opa, mana plus deydi buni. Gap yo'q, gap yo'q. Tak, endi Kavamin 98 talidan 3 marta 10 tadan oching o'rta qap bilan. Kavamin, Kavamin qanaqa keys u? Kavamin, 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 Kavamin. 98 tali Kavamin. Keys ko'rmaganman lekin. 98 tali mana shu keysni bilaman faqat. Mana shuni ochamiz. Qattaligini kommentariyaga yozib keting agar xato keys ochgan bo'lsam. Keyingi videoda ochaman. Mana 10 tali. Valla obuna bo'lamiz, like bosamiz, kommentariyaga qanaqa keys ochishni yozib ketinglar. Qaysi keys yaxshi bersin, hammasini yozinglar. Keyingi videoda mana shu aytgan keyslarni ochaman. Minus berdi. Tak, bo'ldi bola. Kommentariyada aytgan hamma keys ochildi. Sizlar yozinglar, keyingi videoda ochamiz. Endi o'zimiz ochaveramiz. Tak, bizga bitta nosh kerak yana. Kesik akkauntga chiqarib olishga. Nosh. Tak, bunaqa qilamiz, короче, bola. 8000 ga bitta otamiz, nosh tushirib olamizda, yechamiz uni. Bitta nosh kerak. Любой nosh bo'laveradi, nosh bo'lsa bo'ldi, главный. Mana shu 40 mingdan berib yuborsa, ya mana normal. Bo'ldi, bo'ldi, olib qo'yamiz noshni bo'ldi. Ko'rishinglar mumkin, nosh tushirib oldi o'sha. Balans to'ldirayotganda roman qilishni unutmanglar bola. Sizlar ham mana shunaqa omadli open case qilasizlar. 4000 balans bor. 4000 ga yana bitta nosh chiqarib qo'ysak yaxshi bo'lardi. 4000 ga mana shundan bitta otamiz, nosh chiqsa videoni to'xtatamiz bo'ldi. Ikkita noshni ham case akkauntimga chiqarib olaman. Mana shundan berib yuborsa yaxshi bo'lardi. To'xta, to'xta. Eh, o'tib ketdi. Yana bitta ketdi. Bizga nosh kerak, короче. Nosh kerak, nosh. Go, go, nosh. To'xta. Ay, xarab. Nima nosh bermayapti bizga? Yondan o'tib ketyapti bular. Internet qotyapti bola yoki buldirib qotyapti. Ketdi yana bitta. Nosh kerak, nosh. Ketdi, ketdi bu. Nima bo'lyapti? Internet qotyapti. Nima tushgan ko'raylik. Yomon qotyapti-yu. Internet emas. 3000lik yana. Короче, bunaqa qilamiz bo'ldi. Sotilib ketdimi, sotilmadimi? Sotilib ketdi. Короче, kuchaytirishga qo'yamiz, bitta nosh chiqaramiz, videoni to'xtatamiz. 3400. 3400. Нож. Нож, нож. 5000 qilaylik, 5000 нож bor edi. Mana. Mana shu нож kerak. Ketdi. Go. Go, go, go. Хорош, хорош bo'ldi. Просто omadli open case. Ikkita нож chiqarib olamiz akkauntga o'sha. Xo'p, bolalar, videomiz tugadi. Mana shu joyda o'zining nihoyasiga yetdi. Videoga like bosamiz, obuna bo'lamiz, bolalar. Kommentariyaga qanaqa case ochishni yozib ketinglar, bolalar. Sizlar ham mana shunaqa omadli open case qilib, нож chiqarmoqchi yoki UC chiqarmoqchi bo'lsanglar, balans to'ldirayotganda Roma promokodini kiritinglar, bolalar. Unutmanglar, bolalar. Eng omadli promokod Roma promokodi. Yaxshi, sog' bo'linglar, bolalar.